Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana Guliston bozoridamiz, Kolxozobod Guliston bozori mana. Marhamat, tomosha qilib, bitta-bitta laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, konkretni kecha payshanba bozorida ham yaxshi nimalar bo'ldi, поддержка lar. Barodarim, mana qaror dorim dar mol bozori Guliston, Kolxozobod Guliston bozori. Tomosha qiling, o'zinglar. Съёмка мекунем. Нарх навои молҳо. Ҳамиам мол хуб метавада. Nechi pul dedingiz, Hasan aka, buni? 20. 20 20,000 mana. Nechi so'radi? Bozor so'radimi? 17 so'radi. 17 dan 17,000 mana. Arkadasi 17,000 qilyapti, to'g'ri. G'unojin ha balasi? Yakum gusala bu da. G'unojin mana gusalar. Hozir 17,000 kadasi. Nechta suti bor keyin, Hasan aka? Nechta suti bor? 6-7 litr sut. 6 hafta shir do'shda mana. Nomerda ayting-da. Nomerda ayting shu. 934 934 keyin 18 18 86 86 49. Mana zang bizaning, agar furuqdagina bo'lsa, savdosh mumkin. Чупаш вообще. Mana duyum gov. Qancha bu, qancha deyapsiz? Palvon narxini? 17 ming. 17,000. 17,000 guftesi moli mahalliy mayda. Neki shirsha namedonum 8ta aniq metyam ekan. Gusalash buqacha mana gusalash. Misol buqacha mana 8 ta sut bor deydi. Bozor necha so'radi palvon? Ha, 15,800 so'm qadar bozor. Mana hami hozir guftagi nomer, har dushanba nomer. Marhamat, zang uzaning. Ish ma'qul, sir ma'qul, savdo kuni. Quruqdagina bo'sh ekan. Palvon aka qancha deyapsiz buni? 17 ming, 17,000 mana. 17,000 molli mahalliy. Bozor necha so'radi palvon aka? Ha? O palvon aka, bozor necha so'radi? 15,700 so'm deysiz. Molli mahalliy. Molli mahalliy. 13,800 so'm savdoshlar. 17,800. Xeli zo'ydagi Xitoy distriktsida Chanta zo'ydagi nomli. Qancha narx, qancha deyapsiz? 15 dedim. 15,000 jo'sh idishmaga bozor 12 qildi, necha qildi bozor? 12 deyapti. 12,000 bozor qildi. Cho'rmaha bozor ekan. Chanta zo'ydasha nomli demak. 12,000 to'g'ri keladi. Mana bu yoqda go'gu salador 20,000 megan bozor 16,700 so'm keladi. 16,700 qilyapti. Bu mahalliy. И bozor xili moli falon nest. Yakon tadan durumda. Moli mahalliy amash. Gusalash g'unojim. Qancha deyapsiz buni narxini? 17 ming? 17,000 mana. Birodar, go'y big'iz ay 8 moha guzashtagi qarib mondaga edi. Go'y mahalliy. Hut, hut. Ularni qo'y bu. Gizalar. Ya подписчик qo'yma bu da. Mana hozir tomosha qiling. Qarib mondagi seni. Ne bozor nechi qildi? 14? 14. Nechi pul deyapsiz o'zingiz? 17? Bular joyi. Nomer aytasizmi, qo'yasizmi nomer? Nomer qo'yasizmi? Telefon nomer qo'yasizmi? Ayting nomerni. 908 908 84 59 94. Mana marhamat zanг buzing. Go'y bo'z nechta tug'an? 5 ta. 5 ta zo'ydagi bular. Shashim mezoy. Mana qanta bizon. Har kasam namegada 5 ta zo'ydagi gupta. Hammamiz seta, 4ta, 2 ta zo'ydagi bular. Mana xil mol bular, mol bo'lasiz. Nazdik. Necha so'm qildi bozor? 14300. Mana bir Karpat bu da. 14300 so'm qadam mana shu. Mol yosh. Mol yosh. Qafosh shum ekan. 14300 so'm, 14300 qildim. Стойка маш соза. Нормально. Mana bunujin yosh. 84. Necha? 83? 8300 qildim. 83 kadar. Bunujin toza. Bunujin. Hey. Hamdega. Mana duta bunujin 10000 mega. 20000. Hozir 17.5 hazor qarshi kadar. Bunujin. Şu an bunujina yatish Bunujin normal, o'sham normal. 17.5 hazor kadar qarshi. Ishqoki, ishi. Qarshi. Birodar, bu qacha savdo shunday 7 xarida. 7700 so'm. Kasali ichmaga ovsul. Ovsul bo'lganda qarashu bu qacha. Qo'sha hech chiqadida, lekin zo'r xarida. 7700 so'm xarida. Bizning jiyanlar kelibdi. Buni birodar 10000 qadar bergan. 10000. Ham bu qacha kam-kam qimmat ichidagi ahamiyatli mol kam durumida bu qacha. 10000 qadar, to'g'ri 10000. Biraz chang gufti yuzra. Chang gufti. 15 chang kat buzu. 13 poyon. 13 poyon. Qo'shida. Do'zlanim da. Qo'shida. И уже барои бастан уже калон шудаги средний. Ro'zisham xo'p buda. Toza. Ham 12.5 qadaga da, ha? 12.5 qadaga. 12.5. Qancha yakun chiqadimi? 10600 da. Mana birodar, bu qacha konkret buda. Iqaq qashda. 11.5 hazor mega. Bozor 10600 so'm qadasi. 10600 so'm qiladi. Qacha mayda neki paroda shu bor. Isha chankart. Ishami? Ish kalontar buday. Isham 10600. Isham qadar. Ayda ish kalontar buday. İyi. Parodash chiyaydi. So'zayda ero. Ha, birodar, 22000 jo'sh ishmagan. Bozor 21300 qadar. Har shay jo'ya. Har sham bu qacha. Sham bu. Inami har shaqadisa 21300 so'm. Hozir ham savdo doramira. Buna ishniki zo'ra, ish qilchini, buna ish parodash so'zi. Birodar, барои бастан 14000 qadasa. Mol xo'p. 14200 so'm. Mana barodaru buqacha shved. Mana tomosha qiling, mol behad xub. Molni nigoh qiling. Chang qayi bo'sha tomosha qiling. Bozor 16,000 ka destana mera. Mana ay qafosh nigoh qiling shikala. 16,000 ka desta. Necha 7 oylik? 7 oylik ekan. 7 moha bo'ladi. Mana buqacha вообще конкретно. Mol behad zo'r bo'ladi. Necha? Ya, mayli. Bu necha pul dedingizki? Pulini? Pulini qancha deyapsiz? 18, 18,000. Bozor 16,000 ka do'stlar. Mol behad zo'r. Qada qomatini. Uni u zarcham o'sham nishon etdim, o'sha savdo ishida o'sham zo'r. Isham вообще zo'r. Haq muha 7 oylik dedi. Bu вообще zo'r. Aytinglar, nomerni aytib beringda bir narsa qilsin. 1 901 17 habda 00 00 70 7. Mana soybi ham mol barobar. Hasil darkor bo'sha mana. Mol behad zo'r, hay xutonam deysiz. Mol behad zo'r. O'z savdoshidagi harakat meknim. Mana syomka meknim. Qana birta like bosib qo'ydi. Ayt. Ey молодец. Mana ish 17,400 so'm savdo ishida. Ish ham mol yosh va behad zo'r ish ham. Stug'onush вообще конкретно qafoshni ko'rish. Buni ham xili buqa. O yanda shubayda era. 17,400 so'm savdo ishidagi ish. Mana shved. Nav dusolashida. Necha kilo, chand kilo biromat? Chand kilo biromat? 516 kilo. Dusola. Behad moli kalon bo'ladi. Aldım. Ne aytding go? Kötün burma cana aya dedi almadım. Bisti 6,300 so'm solish. Moli xo'p. Nav du dandon brovardagi. Вообще zo'r. 516 kilo ham kilogram bo'ldi. 16-17. Mana barobar 20,000. Bozor 16 habda ham ko'rkadesdan. Ира чанд сум гуфтеси? 50 кардана, 50 надодем кило баракаш 38,000 мегмана. Бозор 28 шам кадаги ам хел 28,000. Кашиди тароз 540 кило. Имрӯз калонтарин буха ҳамин буда бозорда. Ана мехоҳем буха. Харудош зур. Моли калон. Мехоҳем буха буда, буха зур. Ягон номер мемонем, не? Мефуршеш? Мефуршеш. Агар номер мемонде? Ку бугу, номерото бугу. 93 93 834 834 48 48 01. Mana barodaro. Hol 2 sola shidagi nesi? И вообще zo'r budaydi. 2 sola shidagi nabуday. Mana номерои ҳами соҳиби буқа, мана марҳамат занг бизанед, касе даркор боша, чӣ савдо мекунем. Бозор 28,000 кадаги бародаро. Нархи бозор кардаш. Инам хеле мол. 500 чанд кило? 540 кило. На 50 кадеста. На тароз бошаш. 48. 48dan qildimi shuni? 440 kilo. Savdo bo'ldimi? Nechidan? 48 mi, 49 mi? 440 kilo bo'ldi ya? 440 kilo. 440 kilo buromad. 48 nima soldi shunda. Farber. Farber. Mana shu savdo shida chili tafti. Chili hafti savdo shida. Bu qo'shqorlarda ayting qubur narxini. Nechidan oldi? 2300 bo'ldi manalar, 2000 dan bo'ldi. 2000 maydasi, 2300, bunavsi orqadagisi. 1900 dan. Hazır 900 girifta, o'sha hazır 700, 800 ana xilaydi. 200 so'm kam 16000 savdo ishlar. Mo'li maydan eki xaltash so'zay. 16000 200 so'm kam. 2000dan bir chakasi-da. Bozor necha qilyapti? Birinchi qiladimi? 16 17. 16 17 qadasda. 2000 rubl. Yana sovliqlar necha puldan? Shu 3000 sovliq. Sovliq ham do'stlar, 3000 mega, ha 2000. Mana baroy kalon tarishida 3000 mega. Bozor оптом 22% desa o'zini. 2200 dan qilyapti optoviy shuni. 3000 deydi. Mana shunday qo'shqorlar. Mana ularchi mayda qilib 2000 dan necha so'radi bozor? 1.5. Optom 1.5 ni so'rayapti optom. Ishi yakinim keladi. Barrob bisyor imroz. Bisyor dramalar. Mana shular 1500 dan. Bitta ular zo'r, katta-da ular. Boy ular. Qo'shqorma barisi. Mana baradorosh. Hamash barador. Savdo shidagi shart g'uftesda ay 3000 то 3700 сумма savdo shida. Kalon kalonish 3700 savdo shida. Barrosh ham уже kalon shidagi.